ommaviy hamma vayner va blogerlarga aytaman, o'sha kontent qiladiganlarga. Qilsalaring, yo yaxshi video qilinglar yoki to'xtatinglar. Chiqib gapirsalaring, yo yaxshi gap gapiringlar yoki to'xtatinglar, yoki sizlarni to'xtatadiganlar chiqadi, qaytib ijtimoiy tarmoqqa chiqmaydigan qilib qo'yadi. Ana shularga men o'zim qo'llab-quvvatlayman. Sizlarni jim qiladiganlarni men o'zim qo'llab-quvvatlayman. Va da'vat qilaman. Mana shularni tegirmoniga suv quyayotganlar, hurmatli biznesmenlar, tijoratchilar, bermanglar reklama bularga. Shunda to'xtaydi bular. Bermang. Bironta vayner, bloger bachkanalik qilib, faxshni yoyaptimi? Axloqsizlikni targ'ib qilyaptimi? Bermang reklama umuman. Biznesingiz yurmasa yurmay qolsin. Vatanga va xalqqa xiyonat qilayotgan bo'lasiz agar shularga reklama bersangiz. Yaxshi kontent qilayotganlar bor, million prosmotr uryapti. Mana bittasi Akmal aka. Misol uchun, ko'p-ku Akmal aka, sizlarda ko'p-ku. Yaxshi kontent qilib ham million prosmotr qilsa bo'ladiganlar bor. Marhamat, faxshni yo'yaptimi? Bermang. O'g'il bolani, o'zbekning farzandini gay sifat qilib, yumshoq tabiat qilib ko'rsatyaptimi? Bermang. Qishloqdan kelgan odamni yoki bo'lmasa ahmoqroq odamni boshiga do'ppi kiygizib kontent qilyaptimi? Bermang reklama ularga. Shunday ulug' qadriyatimizni bir tin qilib yubordi. Tentakroq, ahmoqroq odam boshida do'ppisi bo'ladi. Nima degani bu? Yo oliftachilik, oltagarchilik qilib, ana katta bolalar, kichkina bola, bir tin, hamma bolang bir tin. Kitob o'qimaysanmi? Bir tinsan. Sen zuluksan, bu xalqqa, bu vatanga zuluksizlar. Qonunni so'raydigan. Bosh ishlasa masala. Kitob o'qi. Kitob o'qi, keyin kontent qil. Biz o'zimiz ulashamiz. Ko'rasan million prosmotr bo'lishdi. Umrida mana shu kitobni ko'rmagan ana shu vaynerlar. Nafaqat bu kitob, boshqa kitoblarni ham ko'rmagan. Ushlab ham ko'rmagan. Hidini ham bilmaydi kitobni. Shuning uchun miyasiga, ana qurt tushgan miyasiga faqatgina faxshni, jinoyatni targ'ib qilishdan boshqa narsa kelmaydi.